tomoshaga o'rtoqlar, mana shu ho'kiz bilan mana shu bola. Bu aka necha kilo chiqadi bu? 400 kilo chiqadi aka. 400 kilo chiqadi deydi mana. Bunisi bilan qondaysan ey. Zo'rmisan? Qo'yib yuborsak shoxlatasiz kerak-a? Yo'qdi, shoxlasham gap. Salim de tur ey. Ketyapsan-ku baribir xayrlashib sen bilan. Xayrlashib qo'yaylik. Yana bittasini olib keldi. Ikkita olib keldi. Bobur qassobniki faqat ana shunday ho'kizlar so'yadi mana. Aka, qassobxona qayerda edi? Qassobxona uzun sentrda aka. Uzun sentrda mana. Faqat o'zida yosh-yosh ho'kizlar so'yadi. Mana o'ziga lekin besh ketdik.